Do'stlar, kecha rosa charchabman. Rosa ish qiluvdim. Ko'chaga chiqaylikchi. Bu yangi uy kepti, bu boyvachchaga o'xshayapti. Meni uyim qaranglar, rosa charchadim. Boyvachcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshi aka, o'z yaxshimisiz? Qachon keldingiz u? Men ilgari kuni kelganman, sen ko'rinmading ilgari kuni kelganimda. Men ishlovdim-da, rosa charchadim, mana shuncha uxladim. Bir kun ishlab, bir kun uxlayman demay. Ashunga. Ha, seni uyingmidi? Ha, meni uyim edi bu. Men bu yerda tualetda bo'ldim, mana bo'pti. Ha, men mana shu yashayman, pulim kamda meni, uncha pulim ko'p emas. Nima ishingiz yo'qmi aka? Mesela pul kerak menga. Bor ish. Kelsa ish beraymi? Pulim kirolaymi aka? Yo'q. Kravatingiz qanaqa kravat u? Italyanskiy. Va, men ham shunaqa kravat yotsam, men yerda yotaman-da. Mana bo'pti. Nima ish qilay? Senga ikkita bumaga. Men mashin bilan uyimni artib chiq. Uyingiz artaymi? Qara kir bo'lib ketganini. Hozir aka. Men polni artib chiqaman hozir. Bo'pti, sen polni artib chiq, men uxlabman. Bular ham endi mardikorga o'xshaydi. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Rosa boyvachcha aka ekan. Rosa narsalari ko'pdir bu akani. Hozir uyini artib olaylikchi, keyin hozir chaqiramiz. Aka! Boy aka! Ha, bo'ldingmi? Ha, boy aka, men bo'ldim. Uxlab turdim. Boy aka, men ish haqini berasizmi? Ha, hozir beraman. Boshqa ish yo'qmi menga? Ha, boshqa ish yo'q. Pulda beraymi yo tangadami? Beradi, vol. Ha. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Bu aka rosa boy ekan. Kechqurun o'marsammi ekan bu akani? Sen gapirma, sen Bo'pti, kim bilan vallahi gaplashayapsan? Bo'pti, boy aka. Seni bo'mish desam, sen qanaqa deb jinni ham ekansan. Bo'ldi, boy aka. Bo'pti, qara. Jigarlar shu anaqa qilish kerak, o'g'irlash kerak rosa uyini. Kimga pichirlayapsan sen? Bo'ldi. Boy aka, bo'ldi, pulim bering menga bo'ldi. Men senga. Ko'pmi menga pul kerak hozir? Bo'pti. Men boy aka 2 so'm bilan 3 ta tanga non olasan. Rahmat boy aka. Siz pul kerak edi menga. Bo'pti, yo'qol endi. Boy aka, rahmat. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Bu aka rosa boy ekan, kechqurun o'marsam ekan bu aka. Uyim qalasi. O'marki o'zimga katta uy sotib olaman. Kechqurun tushsinchi gaplashamiz. Ungacha men dam. Gaplashyapsan. Bo'ldi, boy aka, men damalga hareket ketyapman. Bo'ldi, yo'qol. Ha, bo'pti. Damalama. Bo'pti do'stlar, keyin gaplashamiz. Do'stlar, turdim, mana belim og'riyapti. Kechqurun tushibdi, endi boy akani o'g'irlaylik. Sekin chiqamiz hozir. Boy akani o'g'irlaymiz do'stlar hozir. Narsalarni ko'rdinglar, sekin boraylik. Boy aka uxlayotgandir boy aka. Sekin oldiga boraylikchi. Qani boy aka uxlayapti. Sekin kiramiz. Do'stlar, men qaranglar, tez olish kerak. Hammasini olish kerak, hammasini. Keyin ketish kerak boy aka turmaguncha. Hozir. Bundan ko'ra hammasini olib ketaman. Sondiq-pondiqni olib ketaman do'stlar. Do'stlar, men boyman. Boy aka eshitma qoldirmasligimiz kerak. Hamma narsasi bo'ldi. Joyim qolmadi. Hamma narsasini oldik. Bu yerda puli ham bor ekan. Pulini ham olib ketamiz. Do'stlar, bo'ldi, endi sekin qochishimiz kerak. Mana uxlayapti boy aka. Sekin eshikni yopamiz. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Biz boy akani o'g'irladik. Endi biz boymiz, bu qaranglar. Do'stlar, u yerda yana ashincha narsa qoldi. Bo'pti, endi o'zimga yangi uy sotib olaman do'stlar. Yangi uy bilan mashinalar sotib olib, endi mazza qilib yashayman. Bo'pti, endi ertalab tushsinchi. Ishqilib boy aka anaqa qilib qo'ymasin-da. Bo'pti, men ketdim. Do'stlar, yorg'am tushibdi-yu. Ishga borsam ekan, mashincha narsam bilan. Undan ko'ra o'zim maza qilib yashayman, ishlamayman bo'ldi. Boy aka ketib qolibdimi? Nima bu? Uyi buzilib ketdi boy akani. Nima uy sotiladi? Boy aka nima ko'chib ketdimi? Uyini qaranglar.
Do'stlar, shunaqa qilib biz boy akani o'mardik. Endi ko'rganlar uchun rahmat. Hammaga rahmat. Bo'pti, sog' bo'lasizlar. Lekin zo'r bo'ldi. Boy aka endi qaytib kelmasa kerak bu yerlarga. Bo'pti, oshxona men uy qurib yashayman o'zim. Bo'pti, gaplashamiz.